Ukalar mana setkalarni hammasini qo'yib qo'ydi. Mana obyektimizni bitirib berdi. Xudo xohlasa, yana 5-6 yil xizmat qiladi setkalar. Hammasiga qo'ydi, hovli tomon, ichkari, hamma setkalarni bitirib, chiroyli qilib qilib berdi. O'zini свет idan qilib berdi. Xudo xohlasa, золотой дуб ga, bu ham золотой дуб, o'zini свет i, setkamiz hammasi качественный setka. Kimga mana shunaqa xizmatlar bo'lsa, o'zimizga ketaverasizlar, ishlarni sifatli qilib beramiz. Ukalar mana setkalarni hammasini qo'yib qo'ydi. Mana obyektimizni bitirib berdi. Xudo xohlasa, yana 5-6 yil xizmat qiladi setkalar. Hammasiga qo'ydi, hovli tomon, ichkari, hamma setkalarni bitirib, chiroyli qilib qilib berdi. O'zini свет idan qilib berdi. Xudo xohlasa, золотой дуб ga, bu ham золотой дуб, o'zini свет i, setkamiz hammasi качественный setka. Kimga mana shunaqa xizmatlar bo'lsa, o'zimizga ketaverasizlar, ishlarni sifatli qilib beramiz.